Assalomu alaykum. Kod o'zuchi maxsus OP darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykum jigarlar. Demak, sizlar bilan xudo xohlasa OP damiz. Shu nimani atto loyihasini bajaryapmiz. Demak, sizlarga task bo'ladi bu videoda shu tasklarni tushuntirib beraman. Demak, o'tgan darsda mana bu joyni qilgan edik va bu joyda vaqtlar bilan ishlagan edik. Demak, sizlarga mana bu task bor, ikkita taskni bajarib supportga jo'natib, o'tda tekshirtirib, xullas mana shu ishlashingiz kerak. Buni nimasini, solutionini keyingi darsda xudo xohlasa sizlar bilan birga ishlab chiqamiz. Demak, oldin sizlarga shu nimani tushuntirib bersam, vazifani tushuntirib bersam, demak, terminal klassiga boramiz va u yerda ikkita metod bor, shuni bajarishimiz kerak. Card klassiga boramiz va u yerda ikkita metod bor, o'shalarni bajarishimiz kerak ekan. Demak, terminal klassiga boradigan bo'lsak, terminal klassimiz qanday bo'ladi? Terminal transaction emas. Control N ni bosib terminal deb yozsak, mana terminal class chiqdi. Terminal classda ikkita metodimiz bor ekan. Birinchisi get amount by date, ya'ni bizga birinchini mana buni qaraylik, transaction list degan metod bor ekan. Bu degani aynan shu terminal orqali bajarilgan transactionlarni return qilar ekan. Tushundingizmi? Yaxshi, meni xursand qiladigan anaqa keldi. SMS'da keldi, zo'r. Shuna SMS'da ko'p kelib tursin. Demak, nima ish qilar ekan? Mana bu transaction shu terminalni terminal orqali bajarilgan transactionlarni return qilishimiz kerak. Ya'ni bizda 5-6 ta terminal bo'lsa, aynan bitta terminalni ichida get mana shu transaction list degan metodni chaqirsak, aynan o'sha transaction orqali bajarilgan o'sha terminal orqali bajarilgan transactionlarni return qilishimiz kerak ekan. Tushundingizmi? Yaxshi, mana bu esa bizda get amount by date deyapti. Ya'ni bir qaysidir kun keladi, g'it mana bu metodga o'xshash, mana bu metodga o'xshash qaysidir bir kun keladi, o'sha kunda bajarilgan shu terminal orqali bajarilgan o'sha mana shu kun va mana shu terminal orqali bajarilgan ya'ni to'langan yo'l kira miqdorini return qilishingiz kerak. Ya'ni deylik, mana shu kunda mana shu terminal orqali 100 ta shu to'lov qilingan edi. Demak, shu 100 tasini umumiy hisoblasak necha so'm bo'ladi? Masalan, 2000 so'mdan 100 tasi qancha bo'ladi? 200 ming bo'ladimi? 200 ming. Eng yaxshi 200 mingni return qilishimiz kerak. Tushundingizmi? Aynan shu transaksiya terminal orqali va shu kuni bajarilgan, ya'ni to'langan to'lovlar miqdorini, ya'ni summasini return qilishimiz kerak bo'ladi. Va hokazo. Tushundingizmi? Bu bizda mana bu metodlar edi. Shu narsani bajarishingiz kerak. Uni bajarib bo'lgandan keyin mana bu card klassdagi ikkita metod bor, o'shani bajarasiz. Ya'ni card klassga borsak, today transaction list degan metod bor. Ya'ni shu karta orqali bajarilgan, aynan bugun bajarilgan transactionlarni return qilishingiz kerak. Ya'ni o'sha siz hozir qandaydir qilib o'sha kartaning ichida transactionlarni joylab qo'yishingiz kerak va o'sha kartani transactionlarini xullas aynan bugunini hisoblab bitta arrayga joylashtirib buni return qilishingiz kerak bo'ladi. Current amount degani bu hozirgi balansni return qilish kerak. Ya'ni mana bu oddiygina balansni return qilib qo'ysak bo'ladi. Undan keyingisi get transaction amount by date deyapti. Ya'ni aynan shu kelgan mana bunaqa ko'rinishda bitta kun keladi. Aynan shu kuni shu karta orqali bajarilgan transactionlarni nimasini amountini hisoblashimiz kerak. Ya'ni balansni shu yo'l kira haqqining yig'indisini hisoblab return qilishimiz kerak bo'ladi. Menimcha shunaqa bitta shunaqa yozib qo'yilgan. Xo'p, mana bu joyda get amount by date. Xo'p, bu yerda o'sha summasini return qilish kerak ikkalasida. Xo'p, bitta savol tug'iladi. Qanday qilib kartaning ichidan transactionlarni return qilish mumkin yoki terminalning ichidan o'sha terminal bajargan transactionlarni olish mumkin? Ya'ni mana bu joyni qaraydigan bo'lsak, mana shu joyda masalan shu terminal bor, o'sha terminalning qilgan barcha o'sha terminal orqali bajarilgan transactionlarni return qilishimiz kerak. Qanday qilib o'sha terminalni ichiga u orqali bajarilgan transactionlarni joylab qo'ysak bo'ladi? Tushundingizmi? Bu birinchi muammo, o'shani hal qilishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, ana shu joyiga yordam beraman. Buni qanday hal qilish mumkin? Bu narsani biz o'sha transaction yaratilayotgan joyda hal qilishimiz kerak. Ya'ni mana bu joyda bizda transaction yaratilayotgan edi. Mana shu transaction bajarildi, unga ID berilgan edi. Unga kart set qilingan, mana shu kart orqali qilingan transaction, mana bu terminal orqali qilingan transaction deyilayotgan edi. Va hokazo. Ya'ni shu terminal orqali mana bu transaction bajarilmoqchi. Tushundingizmi? Biz nima qilamiz? Shu terminalni ichiga mana bu transactionni ham joylashtirib qo'yamiz. Hozir mana bu transactionni ichida terminal va karta bor. Endi siz buni hozir qilishingiz kerak. Siz
ماشي جويدون شا ترمينال ترمينال توچکه مثلا ترانزاکشن دب ماشه ترانزاکشن ده هم اونو ایچی که جالب قوشش کری بولد یعنی ترمینال ایچی دن بده توشه ترانزاکشن ارهی بولده وشه ارهی نوزن ایندیکسی بولده ارهی شو ایندیکس بوچه من ببیرگم ترانزاکشن قوشلده اگر وشه ارهی طولب خواسه نمه خلب انو خلصانو کپای ترب نمه در لخلب ارهی سایزنو کاتلشترسیز یعنی چون دیزه من منحق یعنی اصول لرمز آرخا شوشت خلشیز کرک و غرد شو نرسانو کارت درم خلشیز که کارت توش که ست مثلا add transaction دب من بجایدن شو transaction دم کش کشیز کری بولد و شروع بلن بده transaction یرتلب اون ایچی گه شو کارت و ترمینال جالشترمز و کارتان ایچی گه هم وشه transaction جالشترمز ترمینال ایچی گه هم وشه transaction جالشترمز demak terminalın içində uzunu transactionları ro'yxati bo'ladi. Ya'ni bu transactionlar aynan shu terminal orqali bajarilgan bo'ladi. Kartani ichida ham uzunu ichida shu kartani uzunu ichida uzunu shu transactionlar ro'yxati bo'ladi. Tushundingiz? Ya'ni aynan shu karta orqali bajarilgan transactionlar bo'ladi. Va o'shalar bilan mana bu joyda mana shu metodlarda bemalol tirsilatib ishlatib ketaversangiz bo'ladi. O'ylamanki bu juda qiyin bo'lmaydi. Masalan ketsa 2 kun emas, 2 soat, 3 soat, 4 soat vaqtingiz ketsin, lekin mana shu taskni chiroyli qilib ishlashga harakat qiling. Qisman bo'lib ishlasangiz ham bo'ladi. Birinchi masalan, ikkita amaliyot qilib qo'yamiz, bo'ladimi? Alohida mana bu terminalga bitta amaliyot va undan keyingisiga kartga bitta amaliyot qilamiz. Ularni etap-etap ishlab o'sha supportga jo'natsangiz bo'ladi. Harakat qilsangiz albatta sizda o'xshaydi. Bu jona qiyin narsa emas. Xudo xolasa o'zingiz bemalol ishlay olasiz. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr deyishdan oldin albatta jigarlar videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Kanalimizga a'zo bo'ling. Mana shu ko'rayotgan video darslaringizning to'liq versiyasini, to'liq variantini videohub.uz portalidan topishingiz mumkin bo'ladi. Va keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'ling va har doimgidek do'ppi silly and develop your brain.